Obunachilar va tomoshabinlar, bugun men sizlarga zo'r mod qilyapman. Mana sizlar ularni bo'yniga qanaqadir istaysizlarmi? Men zo'r NPC modlarini topdim. Mana qarang, tuxumini ushlab turibdi, mana qarang. Bu o'yinchini qarang, o'yinchiga o'xshaydi, qarang. Yug'ib bloklar qo'yishi mumkin mana. Har xil bo'ladi, har xil ishlar qilib bir-biri bilan ham urushadi. Agar sizlar survivalga qo'yib olsanglar, sizlar bilan ham urushadi. Agar bu mod sizlarga kerak bo'lsa, bu mod addon craft addon for Minecraft nomli ilovada bo'ladi. Craft addon for Minecraft nomli. Xayr, obunachilar, keyingi videolarda ko'rishguncha. Iltimos, like bosib obuna bo'lib qo'ying. Agar bu mod zo'r bo'lsa, qaranglar. Har xil urushib bir-biri bilan bloklar ham qo'yishadi bular. Honi. Uchibdi, hon, qaranglar, tosh qo'ygan. Qo'yib, tosh qo'yib, anaqa qo'yishgan. Bular ham shunaqa qilishganda, xayr, obunachilar, keyingi videolarda ko'rish